Esimda, PUBG'ni birinchi sezoni, qora рубашка, джинсовка va qora tuflik bo'lardi. Lobbisi judayam sodda, hozirgidan boshqacha. Orqasida S1 degan yozuv ham bo'lardi. Esingdami, do'stim, poligonga kirgan paytlarimiz, oq masxalatni kiyib maqtangan paytlarimiz? Hech kimda giroskop degan narsalar bo'lmas edi. Yumpiga esa to'qqiz yo'q tushar edi. Pochinki ko'chalari, yuztalab parashyutlar, biz uchun bootcamp edi, shelter, Sosnovka lar. Hozirgilarni xabari bormi, yo'qmi, bilmadim. AKM va 416 ga 8x tushganin. Oldinlari донат degan narsalar hech bo'lmasdi. Kim донат qilgan bo'lsa, ustidan kulishar edi. Chiqqanda birinchi bor faraon ruletkasi, deganman birinchi marta, bu endi nimasi? Erangelda bo'lardi tungi ko'rish ko'zoynagi. M24 pulemyot dropdan chiqar edi. UAZikda yotgan odamni bossa o'lmas edi. UAZikda esa mana bu ashula miyaga dam berardi. Esingdami, oq qora odamlar Attachani yo'qotib o'ynagan paytlar? PUBG'da o'zbek serveri umuman bo'lmasdi. Kim Rossiyada o'ynasa, hamma havas qilasdi. Oldin park desa, poligondek tushunardik. Sababi hozirgidek hech kim parkda tanishmas. Hozirgi sportkalar xayolda ham yo'q edi. Bitta moshinga skin bo'lsa, shu yetardi. Ha, bilmaganlar bildi. Bilganlar esa yana ozgina bo'lsa ham eski damlarga qaytdi.